demak elliginchi masala bu yerda a va b atomlaridan hosil bo'lgan a 2 b 3 a 2 b 3 va a 2 b 5 birikmalari 0,1 butun bir moldan olingan massalari mos ravishda bir butun bir va bir butun bo'lsa a va b moddalarni nisbiy atom massalar aniqlang demak mana shu ikkita birikma berilgan va o'sha birikmalarning 0.01 bir molini molyar massalari e, nol butun nol molni massalari 1.1 butun va 1.42 butun gram ekan bir bu birinchi va ikkinchi moddalarning massalari bo'ldi endi biz bir mol orqali u moddalarni malyar massalarini aniqlab olamiz 110 yuz ikkinchi modda esa 142 yuz gram demak biza maляр massalarni aniqlab oldik endi bizaga a moddani va b moddani aniq nisbiy atom massasini bergan yo'q shuni topishimiz kerak uni topish uchun ikkalasini e, biron bir harflar bilan yoki e, o'zi bilan belgilaymiz a moddadan de a moddadan de ko'paytiramiz ikkitasiniki b moddadan de ko'paytiramiz uchtasini massasi e, birinchi birikmani maler massasi bir yuz o'n gramm ekan bir yuz o'n gramm endi ikkinchi birikmada a moddadan de ikkitasi plyus b moddadan de beshtasini malyar massasi bir yuz qirq ikki gramm ekan endi biza amodalar bir xil ikkalasini qisqartiryuoramiz sistema holatiga keldi a moddalar bir xil o'shaning uchun a ikki a ikki bo'ldi qisqartiroramiz va mana bu pastki qismidan tepani ayiriomiz endi b besh pastda b uch tepada ikkalasini ayirsak b ikki ya'ni ikki b bo'ldi bir yuz qirq ikkidan bir yuz o'nni ayirsak o'ttiz ikki demak bni o'zini topadigan bo'lsak o'ttiz ikkini ikkiga bo'lamiz o'ttiz ikki taqsim ikki bu o'n olti demak b, b moddani nisbiy atom massasi o'n olti gramm ekan endi biza a moddani topishimiz mumkin ya'ni xohlasak mana bu sistemachadan yoki mana bu qismdan topishimiz mumkin endi tepadan topib chiqishga harakat qilamiz ya'ni 2 aimiz plyus bdan uchta deyapti b ni massasi nisbiy atom massasi ma'lum 16 16 o'n olti ko'paytirilgan uch va bir endi bu yerda bir yuz o'ndan o'n oltini uchga ko'paytiramiz 48 iki sakkiz e, bir yuz o'ndan qirq sakkizni ayirsak oltmish ikki demak ikkita ani massasi oltmish ikki gramm ekan bitta ani massasini topsak oltmish ikki taqsim ikki bu degani o'ttiz bir demak bitta ani nisbiy atom massasi o'ttiz bir ekan bu yerda a varianti ko'radigan bo'lsak adan bittasini nisbiy otom massasi 31 bir bniki o'n olti demak e, 16 ga 31 atom massalar ekan javobimiz a variant